Assalomu alaykum qadrli teletomoshabinlar, sizlar bilan O'zbekiston tarixi telekanali orqali yana diydorlashib turganimizdan mamnunmiz. Bugungi dasturimizda biz qiziqarli mavzu haqida suhbatlashmoqchimiz. Ya'ni O'zbek ismlari tarixi mavzusida bugungi ko'rsatuvimizda suhbatlashmoqchimiz va bu haqda suhbatlashish uchun dasturimizga tarix fanlari doktori Farhod Maqsudov hamda tarix fanlari doktori G'aybulla Boboyorovlarni taklif etganmiz. Assalomu alaykum, dasturimizda xush ko'rdik. Keling, dastlab isim qo'yish qachondan boshlandi? Qanday ehtiyoj sezildiki insonlarga ism qo'yila boshladi degan savolga oydinlik kiritishdan suhbatimizni boshlasak. Rahmat savol uchun. Ismlar insonlik qadimdan qachon boshlangan bo'lsa, qachondan boshlab inson deydigan bo'lsak, 3000 yil deysizmi, 50000 yil deysizmi? O'shanda boshlangan narsa bu ism. Chunki ism İnsanlar cemaası da ularda birbirinden fark kılış için muamele kılış için münasebet ornatış için malumat almış için müracatte işletiladigan bir vakilik bir fenomen isim isim hayvanat anlamında yok olsa gerek hayvanlar birbirini isim bilen çakırmıydı. Har qalay eng yuqori hayvonlarda ham, yuqori idrokli hayvonlarda ham biz qo'yishimiz mumkin ularga laqab, ular o'zining laqabini tanishi mumkin. Lekin o'zlari bir-birini ism bilan chaqira olmasa kerak deb o'ylayman. Unaqa fakt yo'q ilmiy jihatdan. Shuning uchun ism qo'yish, ism bilan chaqirish bir insonni bir ismga ega bo'lish degan narsa faqat inson bo'lgandan keyingi voqea, tarixiy hodisa. Psixologik hodisa aslida. Ismlar qadimda farqli bo'lgan bo'lishi kerak. Chunki hattoki yozma manbalar o'rtaga chiqqandan keyingi o'sha paytlarda masalan 3000 yil oldin, 4000 yil oldin Yaqin Sharqda qo'llanilgan ismlar bugun qo'llanilmaydi. Ular farqli bo'lgan. U ismlarning semantikasi, ya'ni ma'nosiga kirishadigan bo'lsak, ular ko'pincha insonning o'ziga xos xususiyatini ko'rsatgan holda aytilgan. Bo'yi baland bo'lsa, bo'yi haqida gapirilgan. Bahaybat kuchli bo'lsa, kuchi haqida gapirilgan. Sochi uzun, chiroyli qiz bo'lsa sochi haqida ma'no beradigan ismlar bo'lgan. Ko'zi boshqacha chiqmasa, shahlo ko'zli bo'lsa, shahlo deb qo'yilgan. Hozirgacha saqlanib qolgan ko'p jihatlari bor. Faqat qadimgilari o'sha so'zlardan so'zlari bir-biriga qo'shib bir necha so'zdan ham iborat bo'lgan bo'lishi mumkin. Yozma manbalarga qarasak, shunaqa bo'lib chiqyapti. Yoki etnografik ma'lumotlarni jalb qiladigan bo'lsak, hali Yevrosiyodagi rivojlanish tezligiga qo'shilmagan faqat Yevrosiyo Yevropa tomonidan 16-17 asrlarda ochilgan va o'zlari butun tarix davomida izolyatsiyada boshqalar bilan aloqa qilmasdan yashagan Amerika hindulari yoki Tinch okeani ayrim orollarda yashaydigan qavm qabilalardagi ismlarni olib qaraydigan bo'lsangiz shu Qizil tanlilar haqidagi kinolardan bilamiz. Masalan, Chingachgook yirik ilon deydi yoki qo'rqmas lochin deydi yoki bahaybat ayiq degan yoki bir burgut degan. Bir oldin bir sifati bor, keyin bir qandaydir bir hayvonga qiyoslash. Masalan, Apokalipsis degan Gollivud kinosida kichkina bolasining nomini nima deganida yugurar toshbaqa deb qo'ygan edi. O'g'lini otini. Shunaqa, u ham Amerika hindulari haqida. Shunday ismlar bor. Bu ismlar aslida bir falsafiy ma'nosi bor ism qo'yishning, chunki ism shunday tushuncha bo'lgan qadimda etnografik ma'lumotlardan bilamiz buni biz. Ism qanday qo'yilsa shunga qarab ketadi o'sha odamning taqdiri. Yoki ism o'sha bola tug'ilgan paytda
qanday bir hodisa bo'lgan bo'lsa shunga bog'lab qo'yilgan. Yoki masalan ko'chmanchi chorvadorlar qavmlarida ism qo'yilganda bola tug'ilganda uni tug'ilganligini eshitgan ota xursandchilikdan quvonchdan ko'ziga birinchi ko'ringan chiroyli narsaning ismini qo'yadi bolasiga. Birinchi ko'ringan o'sha ma'nosi shunday bo'ladi. Otang shuni ko'rgan. O'sha xursandchilikda, quvonchda. Seni tug'ilganingni eshitgan paytda. Bulutni ko'rsa bulut deb qo'yadi ismini. Quyoshni ko'rsa quyosh deb qo'yadi. Yomg'irni ko'rsa yomg'ir deb qo'yadi. Shunday ismlar bor. Otni ko'rsa toy deb qo'yadi yoki tulpor deb qo'yadi ismini. Shunday vaziyatlar bor tarixda. Bundan tashqari boshqa turkumlari ko'p. Endi masalan dini ismlar bor. Ishonch rivojlangan sari qadimgi jamiyatlarda o'ziga yarasha hozir panteon deymiz. Panteon degani tangrilar uyi, tangrilarni to'plami. Turli tabiat kuchlariga ilohiy kuchga ega degan ko'z bilan qarab ularga ism berilgan. Misol uchun tog' va haybat büyük, yüksek, onu mutlaka bunu bir egesi var. Egesi tağ tengresi degen düşünce bilen kare. Bunge at bergen. Ozan atı var. Yoki cüdeyem ihtiyacı bugen yağmur. Yağmur kendi kılıp tepeden her doyum ozdan ozu su akadı. Bunu düşünmegen kadın insan tepede dengiz vardı böylegen. Çünkü bu suyu boğulanıp, kotarılıp, tabiattaki aylanışını o hali bilmiydi. Fizika kanunlarını hali düşünmüydü. Yani uzumuzu korup dururken, işletiyorken uşa su. Fakat boğulanıp çıkıp yani kaytıp geliyordu. Onga fakat tepeden düşüyor yaptı. Tepeden düşüyor etken uşa yağmur, kar numası da şekli de, dol şekli de düşüyor yaptı. Her hıl vaziyette her hıl düşüyor yaptı. Kattık, cala kuyu yaptı yok ki tam çile yaptı. Tepada qandaydir bir dengiz bor, okean bor deb o'yladi. Uni o'zini xudosi bor, o'zini tangrisi bor degan tushuncha bor. Shular ismlari bor. Shularning hammasi ustidan eng katta bir tangri bor. Odamlar o'lgandan keyin yer ostiga ko'miladi, yer osti tangrisi bor. Ularni boshqaradigan. Shunday tushunchalar rivojlangan sari ularga bog'liq holda ham ismlar qo'yila boshlagan. Ularni dini ismlar deymiz. Dini ismlar. Yana bu ismlar tarixi haqida mana G'aybullabek ancha marhamat turkiy ismlar bilan shug'ullangan, ma'lumoti ko'proq. Siz bersak, sizdan eshitsak. Aslida Farhod beyni fikrlariga qo'shiladigan bo'lsak, umuman tarixda ham hozirgi kunda ham ko'proq dini ismlar, umuman qanaqadir ilohiy kuchga ega ismlarni qo'yish ko'proq tarqalgan. Masalan o'sha Tangri quli degan, ya'ni Tangrining quli eng turkiylarda bosh xudo bu Tangri deb aniqlangan. Keyinchalik forschadan xudo, arabchadan Alloh so'zlar kirib keldi. Shu bilan birgalikda bu so'z saqlanib qoldi. Tangri berdi degan ismlarimiz ham bor, masalan, Xudoy berdi degan uning bir boshqa varianti bor. Turkiy ismlarni biz endi qachondan boshlab uchray boshlashini bilamiz. Bu miloddan oldingi 1000 yillikning oxirlari, ya'ni Hunlar davridan boshlab. Kimlardadir savol tug'ilishi mumkin. Avesto 3000 yil oldin-ku, o'sha Avestoda uchraydigan ismlar ham bizning ismlar emasmi? Mana Jamshid dedi, Yima deb uchraydi. Yo'q, bular o'zlashmas ismlar. Endi bu fors, iron tiliga xos ismlar. Biz shuning uchun sof o'zbek ismlari deganda ko'proq turkiy negizdagi ismlarga tayanamiz. Sof o'zbekcha ismlar qanday ismlar o'zi? Endi sof o'zbekcha ismlar deganda oddiy xalq shunday tushunadiki, hozir o'zbeklarda keng yoyilgan isimlar hammasi sof o'zbekcha deb o'ylaydi. Lekin aslida buni mutaxassislar ko'proq biladi, tilshunoslar, tarixchilar yoki umuman ko'proq kitob o'qigan odamlar odam bu haqda ko'proq tushunchaga ega, ya'ni sof o'zbek isimlar deganda biz aytilganda yo'q o'shani so'zni ma'nosi miyamizda anglab turamizda. Masalan, Timur tosh. Yoki o'sha Timur ham tosh degan ism tursin.
farzand turmaganligi birdan u o'sha tursin yashab o'lmas, o'lmasin, yashasin degan ma'nodagi tilak istak bilan bog'liq ismlar birdan ma'nosini bizning miyamiz qabul qila oladi. Lekin masalan birorta Muharram yoki Mushtari degan ismlar uchrab qoladi. Bular arabchadan yoki farschadan o'tgan ismlar. Uni faqatgina mutaxassisgina aytib bera oladi. Masalan, o'zim dars bergan paytimda O'zbek tili adabiyoti universitetida ko'pchilikning ismlari talabalarning farscha, arabcha ismlari bo'lardi. Bilmasdan keyin ustoz meni ismimning ma'nosi nima deb so'rardi. O'zi 20 ga kirgan talaba 20 yil ismining ma'nosini bilmasdan yashaganlar ham bordi. Demak, biz o'zbek ismlar deganda o'sha tilimizdan, o'zimizning tilimiz fe'llar negizida shakllangan, turkiy so'zlardan asosida negizida shakllangan ismlarni biz sof o'zbekcha ismlar deymiz. Lekin ba'zan ilmiy adabiyotda sof o'zbekcha ismlar deb hammasini beraveradi. Ahmadni ham, Xurshid, Jamshid degan forscha ismlarni ham o'zbekcha sof o'zbekcha deb beraveradi. Buni o'sha mavzuni yaxshi bilmaslikning aslida oqibati. Aslında mana til haqida isimler haqida gapirilganda bunu paralelini o'tkazish mümkün. Tilimiz, o'zbek tilimiz tushuntirish uchun, osonroq tushunish uchun o'zbek tilida sof o'zbek so'zlardan tashqari chetdan kirib kelgan so'zlar bor, to'g'rimi? Arabcha so'zlar bor, forscha so'zlar bor, ruscha so'zlar bor. Batareya deymiz, batareyka deymiz. O'zbekcha so'z emas. Chetdan kirib kelgan so'z, to'g'rimi? Mana shunday so'zlar o'zi aslida 30-40 foizini tashkil qiladi o'zbek tili lug'atida. Lug'at degan so'z ham arabcha. So'zlik deyish kerak. Agar sof o'zbekcha so'zlashaman desiz, gapiraman deganingizdagi gap forscha. So'zlashmoq deyish kerak. O'zbekcha gapiraman desiz. Xuddi shunday ismlarimiz ham lingvistik jihatdan kirlatilgan. Yani, mana shu kirlatilish qachondan boshlandi? Bu qadimdan boshlangan. Shu biz hozir yozma manbalardan kuzatishimiz mumkin bo'lgani Qoraxoniylar davri. Mana Turk xoqonligi davridagi ismlar olib qarasak, Turk xoqonligi davridagi Bilga xoqon, Tonyuquq, Kultekin, Iltarish xoqon. Iltarish xoqon yoki Chor degan ismlar. Haqiqiy sof qadimgi turkiy ismlar. Sof o'zbek ismlar desa ham bo'ladi. Endi Qoraxoniylar davriga kelib, Qoraxoniylar islom dinini qabul qilyapti. Turk xoqonligi islom dinini qabul qilmagan. Qoraxoniylar o'sha turk xoqonligini davomi o'zbek qadimgi o'sha turk jamiyati islom dinini qabul qilyapti. Islom dinini qabul qilgandan keyin ismlarini qarasangiz, o'zlari zarb qilgan tangalarda yoki yozma manbalarda, asarlarda saqlanib qolgan ismlarni qarasangiz, Yusuf, Xoz, Hojib. Masalan, yoki Mahmud Qashqari, bular arabcha ismlar. Yusuf ham, Mahmud ham yoki Ahmad Yassaviy, masalan. Bular Qoraxoniylar davrida yashagan yoki butun ularning xoqonlarining ismlarini. Uzun ism 8 ta, 9 ta, 10 ta so'zdan iborat. Ichida o'sha kunyasi bor, nisbasi, nasabi bor, hamma narsasi. Faqat bittagina turkiy so'z bor ichida o'zbekcha. Tekin deb qo'yadi yoki chuq deb qo'yadi, xoqon deb qo'yadi. Qolganlari Ahmad ibn Muhammad ibn nima ibn deb ketaveradi. Bular hammasi arabcha. Qayerdan paydo bo'ldi? Islom dinini qabul qilgandan keyin paydo bo'ldi. Bular nafaqat arabcha so'zlar, arab milliy so'zlar emas. Bular islomiy atamalar. Bular Qur'oni Karimdan, hadisdan olingan atamalar. Masalan, ayrim suralarda mubin deb tugaydi. Aniqdir degan, ravshandir degan. Mubin degan ism bor. Mubina degan ism bor. Xuddi shunday qilib qo'yib qo'yiladi shu. Aniq, ravshan, shaffof degan ma'noni bildiradi. Lekin bu islomiy atama. Islomiy termdan, arab tilini milliy atamasi emas, milliy tildan kelib chiqqan. Lekin Qur'oni Karimda bo'lganligi uchun, hadislarda bo'lganligi uchun odamlar o'zini musulmonligini ko'rsatish uchun. Demak, mana instrumental omil bor bu yerda. Foydalanyapti. Diniy atamadan
faydalanyapti o'zini kimligini ko'rsatish uchun. Bu yondashuv. Mana shu narsa 1000 yil bo'ldi. Tili sof o'zbek ismlarining yonida boshqa ismlarning paydo bo'lishi. Undan keyingi davrlarda mana fors tojik madaniyati bilan birlashildi, yaqinlashdik, bir-birimizga uyg'unlashdik, integratsiya bo'ldik. Shahar, qishloq aholi birlashib ketdi. Birlashib ketgandan keyin bizda fors ismlar ko'payib ketdi. Mana shu aytilayotgan Behruz, Jamshid, Feruz deganlar, bular hammasi fors dunyosini ham dinidan, ham qadimgi madaniyatidan kelib chiqqan ismlar. Rustam deganlar masalan. İqbal, o İqbal Arapça. Mana shu bu ismlar yana ikkinchi qatlam kirlanishi. Lingvistik jihatdan aytayapman. Uni odamlar o'zi tanlagan, uni yomon deb bo'lmaydi. Yomon deb boqchi emasmiz biz. Baholash, baholay biz buni hali salbiy deb baholab bo'lmaydi. Madaniy bir fenomen. Madaniy voqelik bo'lgandan keyin odamlar o'zi tanlagan, uni siz hozir bu yerda turib olib 1000 yil oldingi odamlarni yaxshi qilgan ekan, yomon qilgan ekan deb baholay olmaysiz. Haqqimiz ham yo'q. Ha, haqqimiz yo'q. Men faqat aytayapman. Lingvistik jihatdan sof o'zbek tillari so'zligiga kirib kelyapti boshqa so'zlar. Qo'shimcha so'z. Ayrim olimlar buni boyish deydi, boyitilishi deydi. Ayrim olimlar buni kirlatilishi deydi. Bugungi kunda ham. Olimlar o'zi ikki guruhga bo'lingan. Kimdir buni yaxshi voqelik dedi, kimdir buni yomon voqelik dedi. Tilni kirlatgan deydi. To'g'ri. Tushuntira oldimmi? Mana endi fors tojik tilidan kirib kelgan ismlardan keyin bizda so'nggi mustabid davrda sobiq sovet davrida o'zbek ismlariga ana shu sotsialist kommunist g'oyasidan kelib chiqqan ismlar qo'shilib ketgan. Masalan, Mels degan ism bor. Mels degani Mels o'zbeklarda Mels degan ism bor. Melis dedi-ku? Ha. Melis. Melis. Marx, Engels, Lenin, Stalin. Qarang, shuni ham tagida, ismi tagida mafkuraviy ta'siri bor. Yoki Oktyabr degan ism bor. To'g'ri. Yoki poyez degan ism bor. Birinchi marta poyez kelganda poyez, poyez deb poyez ismini qo'ygan. Shunaqa ismlar. Bu ma'lum davrdagi ma'lum yirik siyosiy, iqtisodiy, ijtimoiy, diniy jarayonlar bilan bog'liq tarix ismlarimizni lug'atiga yozilib qolyapti, qayd bo'lib. O'sha yerdan ismga ega bo'lib qolyapmiz. Bu ismlar hozir ko'pchilik ta'sir qilmay, tashkil qilmaydi bu so'nggi sovet davrini, lekin bor. Bor, topiladi. Biroq bugungi kunda sof o'zbek ismlari qaysi deydigan bo'lsangiz, savolingizga javob o'zimizni o'zbek tili bilan birga o'zbek tili qaysi tillarga qardosh bo'lsa, shu tillarda ham mavjud so'zlar o'zbekcha hisoblanadi. Turkiy, boshqa turkiy xalqlarda ham shunaqa bo'lsa, qirg'izlarda, qozoq, qoraqalpoq, uyg'ur, tatar, Azerbaycan, turk, turkman shularda ham shu so'z bo'lsa, hammamizda bu turkiy hisoblanadi. Masalan, Jamshid degan so'z hech qachon qirg'izlarda, qozoqlarda yo'q unaqa ism. Uni biz Eron fors madaniyatidan olganmiz. Lekin yulduz degan ism hammasida bor. Demak, yulduz degan ism sof o'zbekcha. Sof o'zbekcha. Bu yerda qirg'izcha varianti bor, yulduz deydi. Turkcha varianti bor, yulduz deydi. Hammasida bor lekin. Yana qanday misollar keltira olasiz? Tomoshabinlarimiz uchun qiziq. Sevinch. Sevgi. Sevar. Quvonch. Kumush. Oltin. Oltinoy. Mana shunaqa. Temir degan so'z keng tarqalgan. Ulug'bek, Otabek, Oybek. Bular hammasi sof o'zbekcha ismlar bular. Endi mana hozir tomoshabinlarimizda bir haqli savol paydo bo'lishi mumkin-da, ana shu ismlarni qo'yilishiga bugungi kunda nima turtki bo'lyapti? Biz ko'proq bu ismlarni afzalroq ko'ryapmiz. Bu jamiyatimizda milliy tushunchani yaxshi rivojlanmaganligini ko'rsatadi. Milliy tuyg'u, milliy vatanparvarlik, tilga e'tibor, tilga hurmat darajasini yetarli emasligini ko'rsatadi. Biz
Müslüman bo'lishimiz mümkün. Biz zamonaviy bo'lishimiz mümkün. Biz eng ilg'or texnologiyalarga ega bo'lishimiz mümkün. Yoki başka qo'shni sivilizatsiya, madaniyat, davlatlar bilan yaxshi munosabatda bo'lishimiz mümkün. Qadimgi rivoyat, dostonlarni sevgan holda isimlar qo'yishimiz mümkün. Rustam polvonga atab turib Rustam degan ism qo'yish mümkün. Lekin kim xalaqt beradi ikkitalik ism qo'yishga sizga? Bir o'zbek sifatida bittasini o'zbekcha sof qo'ysa bo'ladi-ku. İkitalik isimler koyuluyordu. Şimdi ameliyat var ki bu devletler. Şimdi ameliyat var. Mesela siz Oziz Farzantlariz, saf Uzbekçi isim bilen atagan mısınız? Mesela kızım Mubina Begim. Mubinası Arapça, Müslümançılığını kursatadı. Kur'an'la onunken. Begim saf Uzbekçi. İkilesini Allah'a söz kılıp yazdırdım ben. Oğlumge Timur Malik deyip koyuyorum ben. Ham tarihi şahs gibi oğlum. Ham bittasi Türkiy O'zbekcha, sof Timur degani, Malik Arapcha. Demoqchisizki, bugungi kunda shu islomiy isimlar bilan sof O'zbekcha ismni bir uyqosh qilib qo'ysa bo'ladi. Uni menligi nima dedi, uni bosim qilib o'tkazib bo'lmaydi. Albatta bir tavsiya sifatida, fikringiz. Tavsiya sifatida. Yoki faqat sof O'zbek ismi qo'ysa bo'ladi. Qo'yganlar bor. Faqat odamlarimiz tushunmaydi. Qaysi tildan kelib chiqqanligini. Nimaga? Çünkü alimler tushuntirmagan, shunaqa kitoblar chiqarmagan. O'zbek isimleri degan kitobni ichida hammasini aralashtirib chiqardi. Aynan shu haqda so'ramoqchi edim. Biror bir inson farzandiga ism qo'yishdan oldin hozir texnika asri, shunday ijtimoiy tarmoqlarga kiradi, ismlarini yozadi. O'zbek isimlari desa, yoki so'raydi Facebookda. Yoki so'raydi. Nima deb ism qo'yadi? O'shanda mingta tavsiya bo'ladi. Mingta tavsiya beriladi va o'sha so'rovnoma ostida o'zbekcha isimlarni bir qator mana biz yuqorida aytgan aralash isimlar kelib chiqadiki, bu o'zbekcha isimlar ekan dedi. Shuni bir alohida bir turga bo'lishi yoki kitob qilish iloji yo'q. Chiqarsa bo'ladi. Chiqarsa bo'ladi. U aslida kitob chiqqan faqat o'zbek ismlari degan Ernest Begmatov tomli professor ustozni kitoblari chiqqan o'sha 80-90 yillarda edi. Ko'pchilik o'sha kitobdan foydalanadi, hatto o'sha nimalarda ham ism qo'yiladigan idoralarga borganda ham hujjat beriladigan tug'ilganlik haqida ismlari ro'yxatini ham ko'rsatishadi. Qaraysiz o'sha arabcha, forscha ko'pchiligi va xalqimiz oddiy xalq ko'pchilik bilmaydi, uni farqiga bormaydi. O'zbek ismlari deb o'ylaydi. O'zbek ismlari deb o'ylaydi. Haqiqatan ham Farhodbek aytgandek, siz aytgandek, sof o'zbek ismlari degan bir alohida bir kitob ham chiqarish kerak. Sababi biz sof o'zimizning tilimiz bo'lganidek, o'zimizga xos so'zlarimiz bo'lganidek, o'zimizning ismlarimiz ham bo'lishi kerak. Bu albatta. Nom qo'yish oddiy nima emas, bu faqat ehtiyoj uchun chaqirish uchun, murojaat qilish uchun emas, balki bu millatning ko'rsatkichi belgisi. Bizga qo'shni, bizni taniydigan, bizga qardosh xalqlar bir qaraganda o'zbeklarning ismini shu ismlar o'zbeklarga xos deb biladi-yu, lekin ularni ko'pchiligi bugungi kunda arab madaniyatining yoki fors madaniyatining xuddi o'zbek madaniyati ularning soyasida qolib ketgandek bir taassurot uyg'otadi. Keyin xalqimizda bir shunday nima bor? Begona ismlarning ma'nosi qanaqa bo'lishidan qat'iy nazar, u qanaqadir eshitilishi boshqacha tuyuladimi? Bir chiroyliroq tuyulsa. Ha, boyagi G'afur G'ulomni aytganki, nimadir o'zbeklarga o'sha xorosqat, o'sha xorijniki desa yotib yalaydi dedi. Shunaqa bir xarakterli xalqimizda endi, bas balki boshqa xalqlarda ham shunaqa holat kuzatilishi mumkin, lekin ko'pchilik xalq, masalan, xitoyliklar hech qachon o'zining boshqa xalqlardan ism olib qo'ymaydi. O'zining tili asosi yangisini yaratadi, lekin yaponlarda ham shunaqa, inglizlar ham hammasi. Ko'pchilik endi masalan Yevropa xalqlarida to'g'ri umumiy ism Pavel, Piotr degan ismlar, Mikhail degan ismlar tarqalgan. Endi ular dini, xristian dini bilan bog'liq. O'zlariga xos masalan ruslarning Vladimir, Vyacheslav degan ismlar bor-da. Bizniki ham bor aslida. Bizni tariximizga masalan Farhodbek aytdi, mana 1000 yildan beri deyarli kuzatda oladigan davrimizdan beri, Qoraxoniylardan beri aralash isimlari kelyapti, lekin to'laqonli sof turkiy isimlar ham muomladan chiqib ketgani yo'q. Shunga xursand bo'lsak bo'ladi, ya'ni sevinsak bo'ladi, quvonsak. O'sha Temir deb ism qo'yish, Timurbek deb ism qo'yish, yoki Oybek deb ism qo'yish, o'sha 1000 yil oldin bo'lsa, hozir ham qo'yadi. Ulug'bek degan ism. Men gohida hazillashib bo'lsa ham aytaman. Shunda konferensiyalarda, turkologiya konferensiyalar, tarix nimalarida, anjumanlarda, chet ellarda yurganda Türkiye hükümdarlarını, umman Özbek, Kazak, Türk bo'lsa ichida eng mashhurlari deb kimni bilasiz desa, sana kimni hisoblaysiz deganda,
Timur deyim ben, Amir Timur. Nima gap deganda, ondan başkaları yok mu? Bo'lishi mumkin, lekin bunun ismi haqiqiy sof deyman. To'g'ri Sultan Sulaymon, Sultan Salimni ham juda ham ulkan saltanat, ko'p yillar hukm surgan davr dunyoga ketgan, lekin uni ismi menga unaqa jarangli tuyulmaydi. Ulug'bek degan ism, mana haqiqiy ismini ota-onasiga balli o'sha turkiy o'zbekcha sof qo'yganligi uchun ham ismi butun dunyoga turkiylar kim deganda hukmdorlik degsa, birinchi sana boshlasak masalan hukmdor bosh eng kuchlisi kim? Timur. Timur. Eng kuchli olimimiz kim turkiylar desa Ulug'bek. Ulug'bek. Qarang mana, demak ism ham qanaqadir bir darajada o'sha millatni tashqariga o'zini tanitadigan kim ekanligini ko'rsatib turadigan bir omil ekan. Buni biz shuni farqiga borgan holda shu ismlarni qo'yishimiz kerak. Mana jadidlar o'sha 20-asrning boshlarida o'zining ismini arabcha, forscha bo'lsa ham o'sha ta'sir, milliy uyg'onish tufayli o'zlariga taxalluslar, yangi ismlar olgan. Oybek, Elbek, Botu degan ismlarni yangitdan o'sha nimani tarix nimasida qolib ketgan so'zlarni qaytadan tiriltirgan. O'ziga taxallus sifatida shu olib kim farzandlariga shunaqa ism berib, yana bir qandaydir tozalanish davrini boshdan kechirib, o'zbek ismlari anchagina tozalanib qolgan. Ba'zan o'sha hatto turkiyalik nimalar Qozoqlarda Oybek, Qirg'izlarda Oybek degan ism uchrab qolsa, o'zbekmisan aslida deb so'rashganda, nega desa, isming Oybek-ku, o'zbeklar Oybek deb qo'yadi. Yo'q, bizni tilda ham xuddi shunaqa ma'noda deb keyin o'zini tushuntirishar ekanda, demak bizni o'sha jadidlarimizning oqilona harakati haligacha bizni tilimizni, so'zlarimiz, ismlarimizni xizmat qilmoqda. Haqiqatan ham biror bir ro'yxatda bir insonni ismini ko'rsangiz, uni qaysi millatga mansubligini bilishimiz mumkin. Ilmli odam albatta bilib oladi. Umuman ismlar bo'yicha siyosat yuritilganmi tarixda yana va bugun ham yuritiladimi bu jarayon? Tarixga ko'z tashlaydigan bo'lsak, bir voqea bor Xitoy tarixida. Gap shundaki, Tang saltanati deydi. Tang imperiyasi davrida, bu 7-8 asrlar. İpek yo'li Turk xoqonligi Yevrosiyaning katta qismiga ega bo'lib, butun O'rta Osiyoni qo'lga olgandan keyin bu yerda karvonlarga yaxshi sharoit yaratib berganda, İpek yo'li avjiga chiqadi. İpek yo'li bo'ylab savdo-sotiq İlk orta asırlarda, 6-7-8 asırlarda avcıya çıkadı. O davrda Xitoyda Tang saltanatı degen saltanat bugün. Onu paytaxtı Chang'an degen şahar. Chang'an bugünkü Xi'an şahri. Xi'an şahri İpek yolunun şarkıdaki başlanışı. Konstantinopol yani İstanbul İpek yolunun garbdaki başlanışı. Orta Asya, Samarkand, Bukhara markazli yirik shaharlardan o'tgan shu karvon, shu trassa, karvon yo'li. Bu yerda O'rta Osiyodan chiqqan karvonboshilar, O'rta Osiyodan chiqqan savdogar, tujjorlar boshqa o'lkalardagi yirik-yirik shaharlarga borib, o'sha yerda doimiy savdo-sotiq qilganligi uchun u yerlarda o'zini mahallalarini qura boshlagan. Masalan, Xitoyda Chang'anning atrofida O'rta Osiyo mahallasi qurilgan. İlk o'rta asrlarda. Bularda ismida An degan qo'shimcha bo'lgan. An degan qo'shimchasi Samarqand Buxoroli degani. Xitoychada. An Lushan masalan bittasi. Qayerlik bo'lsa o'sha yerlik degan ma'noni anglatadi. Bitta mahalla hammasi Anlar. Hammasi ismida An, familiyaga o'xshagan narsa. Mana shu yerda An Lushan degan bittasi o'sha mahalladan chiqqan, otasi turk, onasi buxorolik sovuqlardan bo'lgan. An Lushan aslida Xitoy tilida lingvistik shunaqa xususiyati bor. So'zni boshida r kelsa l deb aytadi ko'pincha. An Lushanni Ravshan desa bo'ladi. Buxorolik Ravshan, Samarqandlik Ravshan desa bo'ladi. O'sha odam katta savdogar bo'lib, karvonlar egasi bo'lib, qo'mondonlik darajasiga ko'tariladi Xitoyda. Keyin imperatorga yaqin qo'mondon darajasiga ega bo'ladi. Biroq muomalada muammo chiqqandan keyin bir nuqtaga kelib isyon ko'taradi. An Lushan Tang imperiyasini
imperatorini taxtdan siljitib tashlaydi. O'rta osiyolik odam. Ma'lum bir vaqtga. Undan keyin yana qaytib olinadi. Qaytib olingandan keyin butun haligi o'rta osiyodan kelgan mahallani qirg'in qilamiz deb turib oladi Xitoylar. Shunda An degan familiyaga ega bo'lgan odamlar Xitoy bosimi ostida ismini o'zgartiradi. İsimlerini o'zgartirgani uchun bugungi kunda o'sha mahalla saqlanib qolgan, lekin hammasi o'zini Xitoylik deb biladi. Chunki isimlarini o'sha qo'zg'olon paytda xitoychalashtirib yuborgan. Agar An deb qolganda edi, shu qo'zg'olon bo'lmasdan, shunaqa Xitoy imperator tomonidan bosim bo'lmaganda edi, hozir ham An deb qolgan bo'lar. Chunki o'rta asrlardan bugungacha saqlanib kelgan ko'p familiyalar bor Xitoyda. Saqlanib qolgan bo'lardi, ular o'zlarini o'rta osiyodan kelganini aniq bilishardi. Hozir uni bularga tarixchilar aytibdi. Siz aslida Xitoylik emassiz, aslida kelib chiqishingiz o'rta osiyodan deb ayta olyapti tarixchilar. Siyosiy bosim ostida ism o'zgartirish, ism o'zgarishi haqida savol edi, shunga bitta javob. Yana bir misol bu misol qaysi davrga? O'sha davrda o'sha davrlarga 7-8 asrlarga kelib arablar O'rta Osiyoni bosib olganda bu yerda bilasiz, arablar o'sha musulmonchilikni yoyish uchun, islom dinini yoyish uchun turli xil strategiyalar yuritgan. Strategiyalardan biri masalan musulmonchilikka o'tgan bir odamga soliqlar ozaytirgan. Shaxs uchun qo'yiladigan soliqlar ham bo'lgan. Shunda odamlar dinga ham o'tgan ko'pi. Dinga o'tganligini bildirish uchun arabcha ism ham olgan. Mana bu sizga siyosiy bosim ostida ism o'zgarish. Shunga bir qo'shimcha, mana Farhod bek aytib o'tdi, o'sha Andushan isyonida qatnashgan juda ko'p suudiylar, turkiylar ishtirok etgan. O'sha lardan qolgan endi to'g'ri An Buxoroliklar ko'proq nima aybdor hisoblanib qirg'inga uchray boshlaganda Samarqandliklar Kanliklar deb aytilgan. Ular ayta olmagan Samarqand degan uzun bir so'zni Xitoyliklar o'zlari nom qo'yib tashlaydi ular. Kan degan familiyalar hozirgacha ancha uchraydi Xitoylarda. Keyin Shi Toshkentliklarni Shi degan Xitoychada tosh degani. Shi familiyasi ham anchagina uchrab turadi. Maqolalarga ko'zim tushdi. O'sha asli kelib chiqishi Toshkentlik bularni deydigan nimasi bor. Keyin voya o'sha voqealardan sal oldin o'sha bitik toshlarda qadimgi turk Orxon Enasoy bitik toshlari bor bilasiz. Bizning tilimizning eng qadimgi manbasi. Ularda shunday bir ibora uchraydi. Bilge Xoqon aytadiki, turkiylar bir muddat bir 50 yilcha Xitoyga qaram bo'lib qoladi. Xitoyni ular tabg'ash davlati deb yuritgan. Turk eli dedi, elini qo'ldan chiqarib yubordi dedi. Ya'niki, turk beklari o'z otin idib tabg'ach otin oldi dedi. Ya'ni turkcha ismni tashlab yorib, xitoycha ismni qabul qildi bular. Beglik o'g'illari qul bo'ldi dedi shundan keyin. Suluv qizlari kun cho'ri bo'ldi dedi. Shu o'sha satrdan keyin shunaqa joy. Ya'niki o'z ismini unutgandan keyin, taslim bo'lgandan keyin ular beklik qila oladigan bo'lmay qoldi, aslzoda bo'lmay endi qulga aylandi. Qizlari bir vaqtlar suluv xonim edi, endi cho'riga qulga aylandi deb nima beryapti. Demak, o'sha paytdayoq e'tibor berishgan ismlarni nima qilishga? Masalan, o'sha O'g'iznoma asarida, mana bilasiz, yarim afsonaviy asar turkiylarning qadimgi eposlaridan. Unda o'sha eng turklarning bosh hukmdori, eng qadimgi ilk hukmdori O'g'izxon bolalariga ism qo'ygan paytda ko'k, ya'ni osmon deb ism qo'ydi, dengiz, tengiz deb ism qo'ydi, yulduz deb ism qo'ydi degan shunday ismlar qo'yishlarini aytib o'tadi. Bu eng qadimgi o'sha bundan 2200 yil oldin Xun davlatidan qolgan, masalan, Modi Shanyuy deydi Xitoy manbalarida, Bahodir Yabu deb. Bu ham eng qadimgi ismlarimizdan, tomoshabinlarga shu nima maqsadda aytayapman. Bahodir ismi, qarang, 2000 yil o'tyapti-ham, hali ham
o'zini ma'nosini yo'qotmasdan xalqimiz botir. Ham botir degan ma'noda yetib kelyapti bitta. Qarang, qizig'i men qiziqib qaragan edim, Bahodir ismini ko'proq o'zbeklar qo'yadi bugungi kunda. Boshqa turkiy xalqlarda ham ozgina uchrab turadi. Bu kam bo'lsa ham, masalan Turkiyada ham Bahodir degan ism duch kelamiz, botir. Lekin ularda juda ham kam, bizda keng tarqalgan. Chunki biz o'zbeklarda o'sha yozma adabiyotni umuman boshqa turkiy xalqlarga qaraganda yo'qotmasdan kelayotgan bir tarmoqimizda turkiy xalqlar ichida. Chuqur o'rganib kelayotgan. Qarang, masalan qozoqlarda Batir degan varianti bor, Bahodir yo'q. Bizda ikkovi ham bor. Biz o'zi asli bitta, lekin ikkovini ham qo'yaveramiz va bundan hech kim ta'jiblanmaydi ham. Bizda aslida qiziq tomon boyagi fikrimga davom nima sifatida aytayin, biz musulmonchilikni qabul qilib, hatto islom bayrog'ini ko'tarib, butun dunyoga islomni yoya boshlagan paytimizda ham o'sha Misr mamluklari davlati, Hindistondagi Dehli mamluklari davlati kabi turkiy davlatlar paydo bo'lgan paytda ham, undan keyin ham arabcha ismlar qo'yishda davom etdik, ham turkiy ismlarni ham saqlab qoldik. Asarlarni qarasangiz, Qilich Arslon, Mangu Timur degan ismlar, mana Amir Timurning o'rtaga chiqayotgan paytda ham 5-6 talab Timurlar bor-da. Eng ko'p Qutlug' Timur degan ismlar. Bu u ishi o'sha ismlar bularning ichida eng sevilgan, ardoqlanadigan ism bo'lganligi uchun shunaqa bo'lgan. Boshqa bir tomoni endi farzand turmasa, ko'p yo'qotishlar oilada bo'lursa, yashab ketsin deb Timur mustahkam bo'lsin, Timur ism qo'yadi, lekin boshqa tomondan eng mashhur insonlar Timur ismli insonlar ko'p chiqa boshlagan. Timur Malik deymiz masalan. Shu odatni Eronda hukmronlik qilganda ham nima bo'lgan? Lekin bitta tomoni dastlab sulola paydo asos solayotgan paytda turkiy sulolalarga ismlar turkiy bo'ladi, mana. Saljuqiylar davlati O'rta Osiyoda qurilgan paytda hamma ismlari Saljuq, uni bu Ertug'rul, Charibek edi. Keyin nevarasi Alparslon edi. Turkiyani borib egallagan Alparslon 1071 yilda. Bular fors kotiblari, fors madaniyati bilan juda chuqur kirishib ketgandan keyin, Eronni to'liq olgandan keyin hamma ismlari forschalasha boshladi. Shuni ancha muncha keyin, bu degani o'zining madaniyatidan uzoqlash. Birinchi bir 50 yilcha o'zlarini ismlarini saqlaydi, ardoqlaydi, keyin o'zining ildizlaridan uzoqlashgandan keyin ismlarda ham o'zgar. Mana Hindistondagi Boburiylarda ham. Avrangzeb degan forscha, hindcha ismlar qo'ya boshladi keyinchalik. To'g'ri, 18 asrgacha Turon degan ism, Turon shoh degan ismlar ham qo'ydi bular. Ba'zi Bahodir eng so'nggi hukmdorlar saqladi, lekin baribir ichida qaysidir bir hukmdor o'zining haqiqiy sof ismini saqlashga intiladi, qaysidir uni teskarisini qiladi. Uni bilmaymiz, endi qanaqa omil bo'lgan, unga xotini ta'sir qilganmi yoki boshqa yonidagi o'zini ichki tuyg'usi, milliy tuyg'usi sal zaifroq bo'lganmi, u boshqa tomon madaniyatiga berilib ketib, boshqa ismlarni qo'ya boshlaganda. Mana Boburning o'zi ism qo'yganda juda e'tibor bergan, masalan Hindol ism qo'yapti, qarang. Hindol deyapti, Hindistonni olish ma'nosida degan taxminlar bor. Shunaqa o'zi ham aytadi, palonchi nima qo'yganda Elonmon deb ism qo'yildi dedi, lekin ismi uncha ma'qul tushmadi. Har bir nevaraga, o'g'illariga, qizlariga ism qo'yayotganda Bobur juda e'tibor bergan. Ya'ni buni nima deydi, bir chuqur olim odamda, endi faqat hukmdor emas u kishi. Shuning uchun farqiga borgan qanaqa ism qo'yishdi. Shu bilan birga ismlarni o'zida siyosiy bosim orqali o'zgarishdi. Ismlarni o'zida o'zgarish haqida gapiryapmiz. Bizda yana boshqacha bir fenomen bor. Sovet davrida biz ismlarimiz rasmiylashtirishda umumiy strukturasida, ya'ni tuzumida farqlanishni boshlagan. Rus madaniyatida ismlar uchlikdan iborat. Ivan, Ivanovich, Ivanov. To'g'rimi? Uchlikdan iborat. Shu narsa sobiq sovet davrida butun sovet hududiga majburiy siyosiy jihatdan bosim qilinib kiritilgan. Bu narsa pasportizatsiya, qayd etish degan tizim kiritilgandan keyin hamma joyda majburiy bo'ldi. Uchlik majburiy bo'ldi. Farhod Alijonovich Maqsudov, Ivan Ivanovich Ivanov degan narsa. Familiya degan narsaga of degan qo'shimchasi, in degan qo'shimchasi, enko degan, yaponenko degan qo'shimchalar. Biz mustaqilligimizni har tomonlama joriy qiladigan bo'lsak, har tomonlama mustaqillikka erishadigan bo'lsak, mana shu ism qo'yishda ham,
isimlerde tüzülüşüdeyim, saf Uzbek madeni ananalarına kayıtışımız gerek. Ben uzunmu ballarımı şuna da koydum. Şunu aytmak için. İkinci mesele. Bu yam Sovet davrında ananası. Babasının ismi kegin familyaga aylanı yaptı. Ne var ege? Yok ona kanarsa. Kadimgi ananamızda. Yok ona kanarsa. Nima uchun bütün dünyada bitta familya. Urug' oti u. Aslida u familya degani bu urug' oti. Urug' oti ko'pchilikda o'zi o'zingizga urug' o'zingiz aymog'ingizga tegishli odamlarda bo'ladi. 500 yil davomida saqlanganlar bor. Yengillar ham bor. 500 yil davomida. Tasavvur qiling, meni familiyam Maqsud. Bo'ldi, o'zgartirmayman. Nimaga o'zgartirishim kerak? Bo'ldi, ketdi shu bilan. O 500 yildan keyingilar ham biladi o'zini tarixini ta'qib qilib topib oladi. Tarixini bilaman desa, qani Maqsudlar kim bor, qayerda deb. Tushuntira oldimmi? Buni nimaga o'zgartirish kerak har uch avlodda? Endi bu amaliyot bizga ham joriy qilib yuborilgan. Bizda endi hozir anana o'rnashib qoldi. Qarang, mana hozir men aytaman. Bizlarning Boboyorovlar familiyasi hozir biz 100 ta kishi bo'lsak, yana bir 50 yildan keyin yoki 100 yildan keyin 500 ta bo'lamiz va 500 ta Boboyorovlar degan bir-biriga qarindoshligini bilib bir-birini uzoq boshqa shaharlarda yashasa ham bir-birini topsa yaxshi-ku bu. Yaxshi anana-ku. Siz onda dedi otangiz familiyasini nimaga Bolyev qo'ymayapsiz? Yo'qolib ketadi-ku. Yo'qolib ketadi degan qarashlar ham. Lekin u 50 yildan keyin, 70 yildan keyin avtomatik tarzda mening nevaram G'aybullayev bo'lib ketsa, Bolyev ham qolib ketadi. Boboyorovchi umuman orqada qolib, yo'qolib ketadi. Shuning uchun bir-biriga biz hozir aka-ukalar kelishib olib, ko'pchiligimiz mana shu Boboyorov qilib nevaralarimizga ham shunaqa familiya beryapmiz-da. Shuni qanchalik saqlanib qoladi? Ko'pchilik aytadi, otangiz ismi keyin nima bo'ladi? Yo'q bo'lib qoladi. Yo'q, avtomatik tarzda baribir bir nasldan keyin yo'q bo'ladi. Yo'q bo'ladi. Agar yana men o'zimni nevaramga Bolyev degan familiya bersam yoki mening o'g'lim G'aybullayev deb bolasiga familiya bersa, o'z-o'zidan ular orqada qolib ketadi. Shuning uchun shaxs ismidan ko'ra urug' ismi muhimroq. Muhim. Mana Xitoyliklar urug' ismi, ya'ni yirik oila ismi muhimroq. Bir shaxs ismidan ko'ra. Bir shaxs ismidan ko'ra. U hammasi parchalanib yo'qib ketyapti. O'zini bir to'pdanligini bilolmayapti. Kimligini bilolmay qolishi mumkin. Masalan, Koreyada kim degan familiya bor-ku? Kim degan familiya? Bilmayman, aholisini bir 40%ini tashkil qiladi. Bir-biriga qarindoshligini ko'rsatadi. Biladi, kimlar kimga uylanmaydi. Ko'ryapsizmi? Qarang. Uning boshqa tomonlari ham bor. Boshqa tomonlari degani bor, ikkinchisi li degani bor. U ham juda ham ko'p. Millionlab lilar bor. Li kimga uylanadi? Lidan qiz olmaydi. Chunki qarindosh deb biladi. Qon yaqinligi. Ming yildan beri kelgan familiya. Shuni aytmoqchiman. Bugun biz uni qayta tiklashimiz kerak. Va bu tiklash uchun bugungi kunda biror bir qandaydir bir chora-tadbirlar amalga oshirilyaptimi? Endi qarang, biz qo'shni respublikalarga qarasak, qozoqlarni mana oddiy odamlarimiz televizor ko'rib, qarindosh-urug'lar aytadi, qozoqlar olib tashlaganmi ofni dedi. Yo'q, deyman-da, men Qozog'istonda ko'p bo'lganman. Nega palonchi boksyori, palonchi sportchisi, masalan, Islom Davletxon shunday ismlar bilan chiqyaptiki. Ofi yo'q. Ali uli deb qo'yadi. Palon uli, palon xon, palon bek deb chiqyaptiki. Ular oddiy odamlarning bolasi, lekin ularda shunaqa milliylikka intilish kuchayib, tiliga, nimasiga, davlatchilikka ular bizdan ancha shu tomondan ola ketdi. Mana qo'shnilarimiz tojiklarda ham buni ko'ryapmiz. Ham xalqni ichida ham intilish bor, ham oydin kesim, ya'ni ziyolilarda ham bor-da. Mana hozir sizlar yuqorida bir bugungi kunda sof o'zbek ismlarini qo'yilmayotganligi. Aynan mana shuni to'g'rilash uchun siyosiy qadamlarni, bir yorqin siyosiy qadamlardan, ya'ni nimalar, qaysilarni misollar keltira olishingiz mumkin? Eng yorqin misollardan biri o'tgan asrda Atatürk davridagi Turkiya. Turkiyada ham xuddi bizdaqa bo'lgan vaziyat, hamma ismlar arabcha bo'lgan. Aksariyati arabcha bo'lib ketgan, 90%dan ortig'i turkiy ism qolmagan. Deyarli qolmagan edi 20-yillarda. 23-yilda Atatürk Turkiya Jumhuriyatini yangicha bir davlat deb e'lon qilib tashkil qilgandan keyin ism reformasini o'tkazgan. Ism reformasi o'tkazganda ibn degan narsalarni, arabcha so'zlarni olib tashlagan.
keyin o'zlari ro'yxatlar tuzgan. Olimlar, tilshunoslar, adabiyotshunoslar, tarixchilarni, tarixchilar bilan birga qadimgi davrda o'sha Turk xoqonligi, Qoraxoniylar davridan, Hun davlatidan beri. Hun davlatidan, Amir Temur davlati, Temuriylar davlatidan olib isimlar ro'yxatini qilishib aholiga keng tarqatishgan. Mana sof turkiy isimlar deb. Endi bundan keyin mana shunaqa isimlar qo'yish tavsiya etiladi deb qo'ygan. To'g'ri. Ularda o'sha Najmiddin, Qutbiddin degan arabcha isimlar qolgan, lekin ular kamdan kam qolgan. Aksariyati turkiylashib ketgan. U turkiy isimlar o'sha bizda qadimda ishlatilgan isimlar. Hozir ham shunaqa. Ularda isim ikkita so'zdan iborat. Biri shaxsiy ismi, ikkinchisi urug' ismi. Bo'ldi. Shu urug' ismi keng o'zini urug'iga tegishli. Hammaga o'zining ismini, familiyasini o'zgartirishga keng osonlik yaratib bergan. Osonlikcha hozirgi kunda ham balog'at yoshiga yetganda, pasport olayotganda har bir Turkiya fuqarosi o'zining ismini o'zgartirishga haqqi bor. Osonlikcha. Bizda ham shunaqa. Bizda ham shunaqa. Bizda ham shunaqa. Faqat ularda juda ham osonlashtirib yuborgan. Aybirlikka xulosa fikrlaringiz bo'lsin. Bularni fikriga qo'shimcha, men ham Turkiyani madaniyatini anchagina yaxshi bilaman. Kim o'zimiz ham ko'pchilik hozir o'sha turk seriallarini, filmlarini, kinolarini ko'rib, o'sha isimlarga duch kelamiz-ku. Ba'zilari juda ham bizga yaqin tanishday tuyuladi. Ba'zilari xuddi tilimizda bor, umuman bizda qo'yilmaydigan, masalan, ilk oy, ilk er, masalan, ilk oy deganda qiz, ilk qiz farzand bo'lsa, shunaqa. Bosh farzand bo'lsa. Bosh farzand bo'lsa bosh o'g'il farzand bo'lsa ilk er dedi, ya'ni er degan odam. Shunday isimlar ko'p, tuman degan isimlarga duch kelamiz. Yağmur degan isimlarni ham, Aydın degan isimlar bizda ham bor ba'zilari. Masalan, Yağmurchi degan, Yağmurchiyev degan familiyalar bor bizda, lekin hech kim hozir Yağmurchi degan ism qo'ymaydi-da. Shunaqa tarixda qolib ketgan isimlar ham bor. Ular ham shuni tiriltirdi, ham ba'zi fe'llardan ba'zi so'zlar yasab yangitdan qilib. Çünkü Türkiye'de şu ihtiyaç bu kaldı. Her iki, üçte adamdan bir tanesi Mehmet, bir tanesi Ali, bir tanesi Mustafa'ydı. Atatürk şunu, şu da bu kiyin, hüccetleştirişte, şahsını anıklaştırışta, şu da nakulaylık hem tuğdurardı da. Kiyin, Fransiyalarda okuyan, Avrupa diyeyim şuna kadar cariyonlar bugün isimlerini uzunlu saflaştırış. Şundan kurup, Türkiye'deki isimlerini özgertirişte kurtarıp çıkan cadidler, ziyalık kısmı bugün. Şunu ta'sirida Atatürk o'sha xalqning talabini nima qilib shu nimani o'rnatgan. Demak, bundan maqsad o'sha millatning, davlatning o'sha asosiy aholisini tashkil qiladigan turklarning yuzini, etnik ko'rsatkichini, umuman milliy ko'rsatkichini belgilash bo'lgan. U arabdan farqliligini, u forsdan farqliligini, bu boshqa qo'shni nimadan farqli bir tilga ega, farqli bir madaniyatga ega ekanligini ko'rsatish uchun shu nimani amalga oshirgan amaliyotni. Albatta, ismlar tarixi juda qiziq mavzu. Buni yanada chuqurroq o'rganish mumkin, hamda yuqorida aytganingizdek, bu borada bir qancha qilinish kerak bo'lgan vazifalar hali oldida turibdi. Shunday ekan, bizni tomosha qilib turgan bu sohaning mutaxassislari va siz kabi ziyolilar bu borada ildam qadamlar tashlaydi deb o'ylaymiz. Sababi haqiqatan har bir millatni ism til kabi bir ko'zgusidir, to'g'rimi? Bugungi ko'rsatuvimizda ishtirokingiz, bergan ma'lumotlaringiz uchun sizlarga minnatdorlik bildiramiz. Qadrli muxlislar, bugun biz o'zbek ismlari tarixi haqida suhbatlashdik. Suhbatdoshlarimiz tarix fanlari doktori G'aybulla Boboyorov hamda tarix fanlari doktori Farhod Maqsudov bo'ldi. Keyingi dasturlarimizga qadar xayr, sog' va salomat bo'ling.